Super kontrakt bo'yicha siz nimagadir umuman O'zbekiston oliy ta'limiga ishonch bildirmayapsiz. Men bekorga aytmadim. Siz aytgan tibbiyot akademiyasida, tibbiyot oliy ta'lim muassasalarida o'qish kundan kunga qiyinlashib boryapti. Talablar ortayapti. Xorijiy ta'lim dasturlaridan foydalanilayapti. O'quv rejalar, o'quv dasturlar, kredit modul. Siz aytgan bilimdagi bola super kontraktni to'lashi mumkin, lekin bitira olmaydi. Shuning uchun men bugun ota-onalarga murojaat qildimki, bolangizni ertaga o'qib keta olishiga ishonsangiz super kontrakt to'lang. Avvalgiday telefon qilib tanish bilishchilik qilib bolangizni kursdan kursga o'tkaza olmaysiz. Kredit modulda men sizga to'g'risini aytaman, men vazirman. Menga iltimos bo'lsa, men aralashmayapman ham, aralashsam bir ish chiqmasligiga ham aminman. Kredit modul tizim bo'yicha platforma bilan ishlayapti. Buni ham xuddi mana kontraktga o'xshab texnikani qo'liga berilyapti asta-asta. Bu jarayonlarga bizga 1 yil muddat beringlar. Ta'lim sifati bo'yicha mana bu yil butun mana o'z bizga xos bo'lmagan ishlarni muhtaram prezidentimiz bizdan oldirtirib berdilar. Mana bu yil faqat sifat va sifatga ishlanadi, natijalar bo'ladi. Eshitasiz hali necha foiz talaba bitira olmadi, necha foizi shundan super kontrakt. Shuning uchun bu yo'l bilan yetishdi, men oldingi savolga javobda ham aytdim.